Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Bugungi juma ayyomi hammaga muborak bo'lsin, xayrli va barakotli kelsin. Mana bugungi kunimiz 27 fevral. Bizni mahsulotlarimiz mana tandirdan chiqishni boshladi. Issiq issiq mana. Sifatlari, burchaklari. Bu yoqda mana oldinroq chiqqani. Bolalar jarayonda уже quyuv boshlandi. Soat 7 saharlikdan keyin kelishyapti, xudo xohlasa. Ustakalarni hamkorlikka chorlaymiz, xudo xohlasa. Kafel kley ham o'zimizni chiqaramiz, bor. Usilniy qilib arzon narxlarda. Mana telefon raqamlarimiz. Manzilimiz Namangan, Yuksalish, Yangi Hayot, metan zapravka. Mana 16 etajga yangi tushayotgan domlaning orqasida. Bu yoqda shlaka-bloklarimiz bor. Bolalar jarayonda, xudo xohlasa. Yangi Qo'rg'on, Chortoq 18 ming so'mdan dastavka qilib beryapmiz. Yangi Qo'rg'on, Chortoq, Kosonsoygacha.